Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi obunachilarimiz. Bugun Gentra avtomobilimizga 4-paketini metan o'rnatib berdik. Bunga full komplektatsiya bilan ustavka qilib berdik. Blok ufalinamiz esa Gofaz 200 originali, Polshada ishlab chiqarilgan. Reduktorimiz AT12 italyanskiy, bu ham haqiqiy originali bo'ladi. Bu originali bilan poddelkasining farqi mana suvdagi qotiriladigan joy ikkita tomonida bo'ladi va suv qotadigan boltlar ham ikkita pastida bo'ladi. Poddelkasiga o'xshab bitta yonida bo'lmaydi. Injektorimiz ham Polsha original bilan bo'lgan, shtrix kodlari bor. Ustanovkaga bir baho berasizlar, ya'ni lishnisin boshqa narsalar ko'rinmaydi. Juda akkuratni idealni qilib o'rnatib berdik. Kulchatilni skromnigidan qilib mana bu yerga qo'yib berdik. Metandan benzinga o'tkazib, nechta qolgan ko'rishlik uchun. Balon qismiga keladigan bo'lsak, bunga 90 litrli balon qo'yib berdik. Xitoy balon, ya'ni 15 yil garantiyasi bor buning. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqishingiz mumkin.